sağ bolsun. Aha. Demek birinci konsert bana şunda 2010 yılda bo'lgan. Endi qanday bo'lgan? Qayerlarda bo'lgan? Nimalar bo'lgan? Batafsilroq keling. Hozir 6-mayda yana shu konsertimiz bo'ladi, xudo xolosa. Shu tumanlarda oshatib Sardaramiz bilan bir boshlaganmiz bu konsertlarni. Sardaramiz bilan yana ishlash turibmiz yana shu bo'ladigan konsertimiz ham yana Sardaramiz bilan. Sardaramizni nodimiz umri uzoq bo'lsin bu insonni. Ben bu elden de ben nozsam. Şunçalı başımı eğip bir tezim kılsam. Ne o diyemez. Kim berber bir insana. Ben rahmet edecekmem. Rahmet. Her daim onu şuna ki nima deymiz men lolman juda ham ajoyib so'zlar, juda ham bir chiroyli samimiyatlar bildirildi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Eng asosiysi ijod ishlarga uni muroji baraka. Birinchi qo'shiq qachon yaratilgan? Birinchi qo'shiqim o'zi chiqqan yilim shu, chiqqan yilda konsert qo'yganman 2010-yil. Aha. 2010-yil yangi yilda shu ikkita bir qo'shiq aytganman. Shu birinchi o'n Esikbal studiyasida yozilgan qo'shiqlarim. Muxlislarimizdan bir yaxshi biladi. Sevmayga havasim qolmadi endi degan qo'shiqim bilan 2010-yilda ijodga kirib kelganman. Juda ham ajoyib qo'shiq. Men eslayman 2010-yilda shu yangi yil kechasi yozganmizda shunda Navrozbek Sobirov, endi Sobirov Navroz deb yozilgan o'sha paytda endi eshitilmagan nom, qarasam yulduzlar bilan shou yozyapmiz. Endi oldiga taroq bilan endi tushirib qo'yib bitta bo'y uzun ozg'in bola turibdi. Kim ekan bu deb shunda hayron bo'ldik. Mana qarang, 2011-yilni kutib olayotgan paytida bu allaqachon hammaga yodlatib qo'ydingiz nomingizni. Mana bu mana nomim, mana Navroz Sobirov deganda shu mani tushunasizlar deb. Albatta mana shunday ijod qilish jarayonlari haqida ham ozgina gapirib bering. Qanday mana shu darrov bu omaddanmi yo ijoddanmi yoki bo'lmasam shu tayyor qo'shiqni aytgandanmi, nimadanmi ko'proq? Endi nima deymiz? Masalan, tayyor qo'shiqni ko'p san'atkorlar aytdi-ku masalan. Faqat men aytdim, ko'p san'atkorlar aytdi. Avvalambor Xudodan qolaversam, Xudodan ve şu aytib o'tganimdan şu mana ustozlarim men katta tayyorgarlik gördüler, men üstümde köp işlediler, men bunlara rahmet aytaman. Ve özüm men şu ne desem bir tırım-tırım çıkmaslıkım mı, başkası mı hareket kıldım, ne diyoruz, bir insana bir ahmetem gerek, belki bir ahmetendir. Albatta. Muhislerime rahmet aytaman men şimdi. Muhislerim bulmasa men et cemiyetlerim hiç ne yapayım kalaradı. Şunları görgeller için, alkışlat duvarlar için men rahmet aytaman. Rahmat. Salomat bo'ling. Haqiqatan ham mana ko'pchilik studiyasi bor insonlar, mana shu ijodda yurgan, shou biznes olamida ko'pda yurgan insonlar bilan gaplashiladigan bo'lsa, Navrozbek Sobirov juda ham didli bola degan iborani ko'p ishlatishadi. Didli bola. Hali qanday qo'shiq aytishni biladi, yo qani qilib aytishni ham biladi. Shuning uchun ham mana do'stlarimizga ham qo'shdik bu so'zni. Haqiqatan ham endi olib qaraydigan bo'lsak, mana Sardar O'rtach bor masalan. Bu inson butun dunyo yulduzi. Lekin tan olish kerak, xorazmliklarni ko'pchiligi bilmasdi-da shu odammi? To'g'ri. Ko'pchiligi bilmasdi shu odammi? Eshitmasdi, masalan, Tarkanni, o'ziga yarasha Ibrohim Tatlisasini eshitishi mumkin, endi Sardar O'rtach eshitishmagan. Mana sizning ijodingiz orqali eshitishdi, lekin men shu narsani mana musiqachi bo'lib tan olib mana jonli efirda aytaman. Men ba'zi qo'shiqlarda Sardar O'rtachdan ko'ra sizni ijroingizni yaxshi ko'rib eshitaman. Shunaqa singdira oldingiz, shunaqa qo'shiqni o'zingiznik qila oldingiz. Bu chet el estradasiga mehr qo'ygandanmi yo shu darajada hali shu turk estradasi yoqadimi sizga? Masalan, aytganingizdek Ibrohim Tatlisasidan ham ko'p odam eshitadi. Ko'p odam yaxshi ko'radi. Masalan, Istiqlolda konsert qo'ydi, Toshkentga keldi. Ko'p san'atkorlar, ustoz san'atkorlar borib o'tirdi. Yosh vaqtdan masalan Ibrohim Tatlisasi qo'shig'ini eshitib o'sgan shular. Masalan, endi bizlar yosh vaqtimizda masalan Sardar O'rtach bizlarni davrimizga to'g'ri keldi. Biz Sardar O'rtachni, Tarkanni eshitib o'sdik. Nima desam, qo'shiqlari yoqadi. Masalan, nafaqat menga, shu ko'pchilik yurtdoshlarimizga masalan Sardar O'rtachni masalan o'zim yaqinda gap ketdi, Istiqlolda. Chiroyli konsert bo'ldi. Masalan, nafaqat men Sardar O'rtachni, Tarkanni masalan Justin Bieber'ni eshitaman. Üzlerimizden ham eshitaman masalan. Üzüm ağalarımı eshitaman, Ağabek masalan Anvar ham. Ulardan tashqari masalan Gülsanam Mamazaitova, Ozodbek Nazarbekov. Bular ham juda ham bir katta bir san'atkorlar. Men bularga nima deyman? Nafaqat chet elning qo'shiqlarini o'zlarimizdan
o'zbek estradasini juda ham bir kuzatib boraman, juda ham yaxshi san'atkorlar bor. Xorazmdan kimni eshitasiz? Xorazmdan hammani eshitaman. Hozir birini aytib, birini aytmasangiz xafa bo'lishim mumkin. Hammani eshitib turaman. Kim yaxshi qo'shiq chiqarsa eshita boraman. Eshitasiz. Eshitaman. Qanaqa baho berasiz? To'xta, Navruz yaxshi qo'shiq chiqaribdi. Sen nimaga o'tiribsan? Darrov ishlashga kirishib ketiladimi yo? Yaxshi bo'pti. Normal, hali men qo'shimga yetishi bor deyladim. Qanaqa bo'ladi? Qaysi variant? Shaharda ko'chada veda bilgandan keyin ko'p eshitib qolamiz qo'shiqni. Masalan, kafeda qo'yib turadilar, bog'chada qo'yib turadilar, maydonda. Demak, xalqqa shu stila qilib turibdi. Ha. Demak, omadini bersin deyman. Bizlar ham ishlashimiz kerak. Mehnat qilgan. Mana shu mehnatini nataman. Masalan, shu bola o'zidan o'zi studiyaga borib, qo'shiq aytib, boshqa qilgani yo'q-ku masalan, mehnat qilib. Masalan, boshqacha chiqarishim kerak qo'shiqni deb. Va kecha kunduz o'ylaydi baribir. Men ham shu harakat qilsam, demak, bo'ladi deb. Bari biro-birodan ustun emas, biro-birodan kam. Hammamiz insonmiz. Men ham shu harakat qilsam bo'ladi, men ham harakat qilaman va shu qo'shiqni nima deyman? Zo'r bo'lsa zo'r deyman, uzunam aytaman ko'rgan vaqti. Eshitibmiz deyman, zo'r. Eshitaman, men eshitaman. Mana qo'shiqlaringiz oldin boshqacha edi-da, masalan. Mana boshima balo, mana qo'g'alar og'zi eshitdi ekan. Juda ham ko'pchilik xullas qo'shiqlaringiz oldin boshqacha edi, yo'nalishi boshqacha edi. Mana hozir eshityapman, erni xotin boqmasin. Keyin yana shunga o'xshagan bir ikkita qo'shiqlar bor-da, xullas shu milliyga tortib ketayotgandi. Milliy janrga mehringiz uyg'onib qoldi. Nima bo'ldi Navruz Sobirov ijodida? Endi nima deymiz? Bir xillik odamni charchatadi-ku. Masalan, men o'zim siqilib qolaman bir xillikdan. Masalan, bir günde 3-4 marta kiyim almaştığım vaqtlarım bo'ladi. Masalan, sochim bunday bo'lsa, bunday darayman. Masalan, orqaga qarab qolaman, shunday insonman. Nima deymiz, ijoddan shunday masalan, bir xil yo'nalishda ketib qolsam, odamni bu quloqni charchatib qo'yadi-da. Bir xil ketaversangiz bo'lmaydi. Shu uchun hozir iloji boricha o'zlarimiz ijod qilib, o'zlarimizni qilib qo'ygan mehnatlarimizni xalqqa ko'rsatib turibmiz. Avval masalan, aytganingizdek, Sardor Tashdan boshqadan nataradik. Hozir endi o'zlarimizdan bir ina qo'shiq yaratib bilamiz degan bir narsani xalqqa bir ko'rsatib turibmiz. O'zlarimiz faqat ijod qilib turibmiz hozir oxirgi paytda. Juda yaxshi, juda ham chiroyli chiqyapti. Masalan, olib qaraydigan bo'lsa, mana IBI voyay. Xo'v, qana bo'ldi. Haqiqatan ham juda ham chiroyli qo'shiqlar. Xalqimizga shu qo'shiqlarimiz yoqdi. Men bundan juda ham xursandman. Yoqqanligini sababi ham ikkalasi ham hali klub ishlatiladigan gaplarimizda masalan xalq ichidagi gaplar, xalq ichidagi gaplarda masalan, na bo'l, IBI voyay. Nasirina yo'q deydi. Juda ham ajoyib, juda ham yaxshi. Aynan Navruzbek Sobirovga SMS'lar yetib kelmoqda. SMS'larni o'qib eshitiraman. Xo'sh, siz yozishingiz mumkin SMS'larni FM Iqbol so'zidan keyin 777-08 raqamiga 5ta raqam bor. Oldida 3ta 7, keyin 08 raqamlarga SMS jo'natasiz. Sizlarga chin yurakdan omad tilayman. Ustoz Suxandon, Sabri janoblar yo'llayaptilar 94-99 abonentidan. Salom va hurmat ila, ehtirom ila Sabri yo'llagan bu SMSdan. Albatta ustozni yaxshi bilasiz. Ulug'bek Yusupov juda ham chiroyli mana ko'rsatuvlar bor, bir necha marotaba mezbon bo'lgansiz ko'rsatuvlarga va albatta mana shunaqa yorqin kayfiyatlarni har doim bizga efirga kirganimizdan darrov bildirib turadilar. Ustozlarga ham alohida ehtiromlarimizni bildirib qolamiz. Xo'sh, aynan Navruzbek Sobirovga shunaqa bir imkon tug'ildi-da, masalan, bo'lib qoldi-da endi shunaqa. Qaysi chet elda ijod qilgan bo'lardingiz? Iloji boricha Amerikaga ketgan bo'lardim. Amerikaga ketgan bo'lardingiz. Amerika nimasi bilan tortadi siz? Nima desam, masalan, Michael Jackson shuda. Aytganimning sen ko'p yulduzlar masalan, Amerikadaku masalan, Jennifer Lopez, Justin Bieber shunda. Mana shunda shularning ijod qilasim keladi. Men Amerikada bo'laman. Ha, juda ham qaynagan joy bo'lganligi uchun aytasiz-da endi baribir. Futbol hayotingizni necha foizini egallaydi? Bilaman juda ham futbolni yaxshi ko'rasiz, o'ynaysiz, kerak bo'lsa qoyillatib o'ynaysiz, ko'rasiz. Futbol menimcha bir ancha foizini tashkil qilsa kerak-a bir. Albatta. Qiziqishlaringiz. Endi san'atlar bir ko'proq. Har vaqtda endi san'atdan ortib qolgan vaqtimizda futbol o'ynaymiz.
Ben bir senetin arkasından senetten ki inki duradım derse ben için ben futbol. Ha. Boş vaktim olsa futbol. Ebizetli mi futbol. Ha. Futbol koyu ber. Futbol oynalı. 8'e ne? Pule zanit eken. Ona bir ne işletemiz kısılamız.